Hurmatli obunachilar, yangi Battoshdan Prezident maktabining yonidan 2 sotikli kottejimiz chiqyapti. Mana shu ko'chaga joylashgan. Qani, birgalikda ko'ramiz. Narxini ham birdan aytib ketaman. 410 million стартовый so'ralyapti. Savdo qilganimiz yo'q. Bemalol savdo qilib olsanglar bo'ladi. Qani, birgalikda ko'ramiz. 2 sotikli proyektlar hammasi bir xil. Remontlari ham shu заводской turibdi. Endi o'zi mehr bersangiz bo'ladi. Bitta zal, konditsionerlar o'rnatilgan. Bitta спальня. Devorlari yomon emas, hech qanday yorug' joyini ko'rmadim. Xonasi. Санузел, stollar bor. Suvlar kelyapti. Proyektlar hammasiniki bir xil. Hovuzlari ham bor ekan, suvlari ham o'tgan ekan. Narxini kelayotgan bo'lsak, 410 million стартовый so'ralabdi. Egalari nomerini tayyorlab ketamiz. Bemalol savdo qilib olaversanglar bo'ladi. Real o'tgan, real qurillar, pastdagi nomerga aloqa chiqasizlar.